Bitta qarsak bo'lsin Azmirxon. Shuncha qarsak kimga chandadi? Yaxshi odamga chandadi. To'yga boramiz, haqiqmisiz to'yingiz? Ko'nglingiz nima istaydi? Bozorlardan olib kelay. Boringiz shukr qilib, boshlarimda olib yuray. Ko'nglingiz nima istaydi? Bozorlardan olib kelay. Boringizga shukr qilib, boshlarimda olib yuray. Ko'rasiz jonlar ham ziyod. Qazlarmisizlar umrbod. Kim desalar mehribon zot. Alloh sizni ko'rsatay. Onajonim, onajonim, onajonim mana. Oltinim, jannatim. Davlatim siz mana onajonim mana oltinim gavharim jannatim siz mana marhamat shaharga kelingiz.